Aka. Bor baraka. Mol aka qattiqlik qilmang aka. 8 baraka. Yo'q aka. Qaysini so'rayapti aka? Xo'p, Nechi pul? 38 million. Bolasi novvosi ekan, a, gap yo'q. Ozgina olib qo'ydim, tog'a. Qiziq. Yo, boshliq qancha? Doktor qanchaga bordi? Sotildimi? 20 bolasi nima? Bir haftalik bo'ldi. 20 millionga sotilib. Suti qancha edi? Katta eshik. Yoyilmadan. Ha. Nechi pulga bordi? Qancha? 23,5. Ha, 23,5. Bolasi? Ovoz. Ovoz. Dehqonchilikmi? Gap yo'q. Suti qancha suti? 6 litr. 23,5 millionga borilibdi, ha? Berilgan yo'q. Qo'shsa beradi. Orqalaridan ko'rsataveraman. Yaxshi holatda xudo xolasa, puliga arziydi. Bolasi nechinchisiga? Uchinchi bolasi, bolasi g'unajin. Ye, novvozmi? Ye, novvoz edingiz, olib, maskada yaxshi kelmayapti-da, o'shani yaxshi eshitmay qolibman. Bo'pti, nomerni ayting, nomerni. 90lik 534 531. Ha, 531 18 17, ha? 12 17. O maska to'sib qo'yapti sizga. Gap yo'q. Xo'sh. Qanchaga bordi aka sigir, ey boshliq? 19,5. 19,5. Hop, davom etamiz. Sigirlar qatoridan Abzor davom ettiramiz, xudo xolasa. Kimdan ekanmi, boy aka? Sizlardanmi? Assalomu alaykum. Bolasi nima? Bolasi xonasi. Bolasi bunajin. Nechinchisi bolasi? Bolasi xonada bolasi 5-inchisi. Suti? Suti, suti. Suti 5 litr suti bor. Gap yo'q. 5 ga javob beradi. Nechi pul qilishdi tog'a? 22 million qilishdi. Mana bolasini ham olib ko'rsataveraman. 22 million qilishdi, berilgan yo'q hozircha. Aka ukalar, mabodo sotilmay qolsa, akamiz nomerini olib qo'yamiz, telefon qilaverasiz. Berasiz nomerni, boshliq? Ayting. 91lik 005 005 68 40. To'g'ri aytdimmi? Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Keyingisi yosh g'unajincha shekilli menimcha, endi birinchi, ikkinchi bolasi. Orqalari ham yaxshi. Bo'ylari akalar 1.25 atrofida. Hojibom shu yerda, Rishtonni eng oldi sigir sotar nimalardan. Bilmisiz? Qalay bo'lyapti Hojibob? Gap yo'q, bozoringiz bersin. Qanchaga kirdi bu? 27 ga. 27 ga bergan shu. Alloh rozi bo'lsin. Bolasi? Bolasini uvoz. Sizni bo'lsa gapiring. Reklamaga chiqib ketdi. Sizni molingiz bo'lsa gapiring. Yana bormi? Davom bormi? Charchamasdan. Ana shular. Omonmi? Hozir bunday o'taman. Ukajon, ana shu molga boru, hoji akamsiz 7 yilga bonus qilib berilyapti hozir. O'zingizni olaymi? Yo'q, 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 hoji akam. 7 yilga bonus. Ha, hoji aka. Ham bonusi bor. 1 milliondan beraveradi oyiga. Yo'q, ey? Oyiga 1 milliondan. Shu sutiga ishlayapmiz, hoji aka bu. 1 million sutiga ishlayapmiz. Yo'q, 19 million. Bolasi nima? Qiz. Qiz. Sutichi suti. Bari novvos. 8 ta. 8 ta. Voy, nima deyapti? Kimni aytyapti? Hoji aka bizga ham navbat kelsin. Bunisichi, bunisi, bunisi. Bizdan bari. Muhtaralidan. Sizlardan emasmi bu? Bo'pti, nomerni ayt, Hojibo. Nomerni ayting, Hojibo, nomerni ayting, nomerni. 93lik 544 08 28. 544 08 28. Gap yo'q. Bo'ldi, bo'ldi mana. Buni ko'rsatdik, a? Birinchisi ham, birinchisi ham bor bizda. Hozir o'taman, ne o'taman. Hammasini ko'rsatamiz sigir bozorida. A boshliq bo'ldi. Uchinchi bolasi. Uchinchi bolasi 5 kunlik bola. 5 kunlik bo'lgan. Nima bolasi? 5 kunlik 8 litr 7 litr sut beryapti. Ishi yaxshi ekan. Sinovga beramiz. Tishi ham dahshat. Sinovga beriladi 8 ta. Puli 18,5 qilishyapti. Bolasi nima? Bolasi nima? Bolasi unajincha ekan. Yo, oldim, oldim. Olib bo'ldim. Nomerni ayting. 91lik 120 05 45 a? Uni bitta sevgi qo'ying. Qildim, olib bo'ldim ularni. O, chekkadan olgan bo'ldi barobar. Nariginimi? O, chekkadan bolasini olib. Bozor sizniki. 8 million qilishyapti, bitta suti bor. Omad sigirlar tashlayapti haqiqatda. A? Ertaga nimaga borib, bahorga chiqib 25 million, 27 million a? Chiqib ketadi aka, nima dedingiz? Dangal gap, bahorga chiqib. Buqa kirib qolibdi tag'in. Bolasi nima, bolasi? Bolasi chevar, xudo xohlasa. Chevar ekan, gap yo'q. Bolasi cho't, bolasi lekin hali sementalga o'xshaydi. Hammaga tavsiya qilib qolamiz, xudo xohlasa. 18 so'rashyapti, qo'shilsa berasiz. Yo, mo'ljal hali bor, balandmi? Hoji akam hali molini syomka qilib, o'sha odam 26 million so'rayapti. Ha, so'rayaptimi? Ha, o'sha. Ha, bo'ldi, tushunarli. Ya, o'shanga aytaman-da, katta mol ekanini. Deyapman-ku. Nomerni beray, olaymi? 91lik 91lik 329 329 va 101. 61 Tordan obzor davom ettiramiz, xudo xolasa. Aka ukalar, do'stlar, dehqonchilik boshliq. Dehqon akamizdan olib chiqishdi mana. Haqiqiy dehqon akamizdan. Xudo xolasa fikrlaring bo'lsa kommentariyada qoldirib qo'yasizlar. Mol puliga arziydimi yo'qmi shuni ham yozib ketasizlar. Kim bizni qayerdan kuzatib boryapti shuni ham yozib qo'yasizlar. Bolasi Novvoscha. Nechinchi bolasi aka? Ikkinchi bolasi suti 6 litr suti bor. Bo'yi 1.20 atrofida ham deyaveramiz. Xudo xolasa 1.20 dan oshib qolsa ham kerak. Inshaalloh aka ukalar hammalaringga tavsiya qilib qolamiz. Fikrlaring bo'lsa kommentariyada qoldiraverasizlar, like tugmani bilatasizlar. Telefon nomerini bering aka. 93lik 200 00 Ha, 0109. 0109 200 0109. Aloqaga chiqaverasizlar akamga. Ana shu molni olmadim hozir. Yo, boshliq, qanchaga bordi bu? Kim savdo qilyapti buni hozir? Ya buni savdo qilish kerak. Buni savdo qilishyapti. 20 millionga. Ikkinchi bolasi Qanchaga bordi dedingiz aka? 20 millionga. 20 millionga. Bolasi Xunajimmi? Suti qancha? 6 litr. 6 litr. Ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi, gap yo'q. Dehqonchilikmi aka? Tirikchilik bo'laveradi, rostini aytgan ham yaxshi. Ozgina foyda berasizlar. Qishni kunida akamiz ham yaxshi niyatda chiqishibdi. Gap yo'q. Nomerni ayting aka, nomerni. 99lik 99lik 194 194 32 ha? 32 91. 32 91. Ya, biz ekanga. Ey, 17 million 800 ming pul berdi. Yo. Qancha qilyapti? 17. 17? Yo 7. 8. 17 million 800. 17 million 800. Foydasi bir 200 ming foyda beradi. Buni hech qachon Bo'ldimi? 1 million qolmaydi-ku, 500 ming qolmaydi-ku, 200 ming olib beramiz desam. Ber Rustam akangga. O'sha jinga o'tib ber, xursand bo'lib. Shakar toylar. 17 million 800 ming so'mga berilgan bo'lgan. Ana shu akangga. Ana. Ber endi. Molni ko'rsatib yuborasizlar yoshlar. Ularga ko'ra like bosib qo'yasizlar, ha? Bola g'unajin ekan, ha? Bolasi yaxshi. Ena bolami? Bolasi katta narsa ekan, ammo zo'r zo'r bo'lyapti ekan lekin. Ikkitasi birda. Qornida yo'qmi? Qornida yo'qmi? Xonida bor ekan. Necha oylik? 2 oydan oshiq ekan. Usta shogirdlar savdo qilyapti hozir. Uchtasi birda. Usta shogird, gap yo'q. Usta shogirdlar Gap yo'q. qilyapti. Va ustoni shogirdni sinab ko'ryapti shekilli, qani nima qilar ekan deb. Bolasi Novvoz. Gap yo'q lekin necha kunlik bo'ldi bu? Boshliq o'p, siz molingizni ham ko'rsataylik. 20 kunlik. Uyga o'tamizmi? Bu yoqda bitta bu yoq. 25 30 shunaqa. 25 30 narx aytilyapti. Ha, bolasi. Ha, bolasi, ha, 25 30 kunlik bo'lgan. Gap yo'q. Endi chiqadi. 40 endi chiqadi. Aka ukalar, xudo xolasa like bosib qo'llab turib quvvatlab turasizlar. Molni holati yaxshi ekan, чётко holatda molimiz. Hammaga tavsiya qilib qolamiz. Qanchaga kirdi? Suti qancha dedingiz? 7 ta. Bo'yi biri 30 bor shekilli. Chiqadi, katta mol ekanda. Nomerni aytingchi. 93lik. 93lik 544 544 08 28. 08 28. Bor aka. Buni 27,5. 20 7,5. 27,5. Bolasi qaysi? Mana bolasi. Bolasi чётко ekan lekin. Bolasi ham чётко holatda akalar, mana yaxshilab ko'rsataveraman. 27 million. Paxirni ham ko'rsatyapman. Чётко, idishi. Aka, necha pulga berasiz? Men obunachilardan 30 kami bor aka. 30 dan o'tib berasiz. 30 o'tib beramiz. Доставка ni ham qilib beraveramiz. Bo'ldi, nomerni ayting. 90lik 833 90 833 0033. 0033. Aloqaga chiqilaveradi, gap yo'q.